ham bo'lmaydi yo'q. Hayotimiz o'zi bir labirin. O'yla unda garetsiz sabring. Uyg'on. Uyg'on. Bizni yutib borar bu labirin. Kirish bor chiqish yo'q labirin. Harom. Sarson. Sevgendim endi konikdim Xotiramni boşattım Hammasi uchun men kechirdim Yorug'lik ko'rindi Endi aytoldim Dilimni ochdim Shunchaki ketendi Toydim bas Hayotimiz o'zi bir labirin O'yla unda garetsiz sabring Uyg'on Uyg'on Davlat singlisi kimdan homirador bo'lgan bo'lsa, o'sha bola bilan qochib ketmoqchi bo'lganligini bilgan. U bilan janjallashib, uni o'ldirishi mumkinmi? Hayotingni tamom qilayotganingga jimgina qarab turaylikmi? Bas qiling. Davlat? Tushunmadim. Men hayron qoldiraman shunaqa. Ota Va nihoyat u avvalgidek tabassum qilyapti. Davlatning tug'ilgan kunida mazza qilamiz-a? Yoki sizlarni taklif qilishmadimi? Madina. Qanday achinarli holat. Sizlar uni do'stlar edinglar-ku? Sizlar borgan bo'lardinglar. Lekin bu shaxsiy ziyofat. To'g'rimi Asad? Kuningiz yaxshi o'tsin. Uni kasali vich. Bas qil. Oh. Sen nima deb yozyapsan, ha? Davlat, tinchlan o'zingni bos. Joyingga o'tir. Buni yozishga qanaqa tiling bor? Davlat, maras. Joyingga o'tir. O'ldiraman. Davlat, tort. O'tir. Hali sen bilan gaplashaman. Bo'ldi, o'zingni bos. Yaramaz. Qo'yvar dedim. Davlat. Ablah. Seni o'ldiraman. Feruza, sen ham o'tir. Xabaring bormi? Bo'ldi. Yaxshimisan? Bilasanmi, Asal? Sen juda ham jasur qizsan. Afsusdaman. Shuncha narsani boshingdan yolg'iz o'tkazyapsan. Negaki biz yaqin dugonalar emasmiz. Xavotir olma. Yonimda ota-onam. Davlat bor. Yo'q, unaqa dema. Qachonki yordam kerak bo'lganda meni oldingdaman. Nima? Sen oilang mukammalmi? Yo'q. Men oilamni mukammal demoqchi emasman. Lekin har holda bizda unaqa muammolar yo'q. Unaqa muammolar? Ha. Seni Okay. Giyohvand moddalar sotishidan xabaring bormi? Ke Asal. Kiraver. Feruza. Hammasi uchun senga rahmat. Nima deganing bu? Axir bu shunchaki oddiy narsalar-ku. Baribir. Nimadir ichasanmi? Mayli. Nima ichasan? Sharbat. Hozir. Asal. Qomapti. Men boshqa narsa qarab ko'raman, maylimi?
Mana, olib keldim. Voy, Feruza. Men ketishim kerak, xo'p? Nega? Zarur ishim chiqib qoldi. Sharbatchi? Keyin ichaman, mayli. Aka, sizda gapim bor. Nima deysan? Sizga qanday aytishni bilmayapman. Yaxshisi, to'g'risini ayta qolaman. Gapir. Siz giyohvand modda sotasizmi? Kim aytdi senga? Damirmi? Damir ham bilarmidi? Demak, bu haqiqat ekanda. Yo'q, yo'q, adashib ketdim. Nimalar deyapsiz, aka? Menga aytsangiz bo'lardi-ku. Nima bo'lsa ham menga aytsangiz bo'lardi-ku. Bilmadim, Nilufar. Biz umuman gaplashmasak, to'g'rimi? Menga aytsangiz bo'lardi, nima haqida bo'lsa ham. Men eshitishga, yordam berishga tayyorman. Yaxshi. Men ishlarimni qilib olay, sen do'konga qarab tur. To'xtang, aka. Agar shunday bo'lsa, siz ota-onamni tamom qilasiz. Ular shundoq ham biz uchun harakat qilishyapti. Men qanaqa xohlasam, shunaqa yashashga haqliman. O'zini o'qishda biroz g'alati tutding. Sen nimaga menga singling to'g'risida aytmagansan? Bu uni ishi. Men hech kimga bu haqda aytmaganman. Lekin men tushunmadim. Sen nega jim turding? Seni bilan do'stlar deb o'ylagandim. Jim turganim uni qadrlaganimdan dalolat beradi. Uni o'rnida bo'lganimda. Nima? Unut. Menga qara. Muammo nimada, Nilufar? Bu biz qanchalar farqli ekanligimizni isbotlaydi. Bilmadim, men nimaga sendakalar bilan gaplashib yuribman? Mendaqalar bilan? Bu nima degani? Sen meni pulga o'rtaga tikib, g'alaba qozonishni xohlading. Keyin otangga yoqvand ekanligini aytding. Endi esa Selinvich bilan kasallangan. Yana bizni oilamizni gapirasan? Nima? Sen oilang mukammalmi? Yo'q. Men oilamni mukammal demoqchi emasman. Lekin har holda bizda unaqa muammolar yo'q. Unaqa muammolar? Ha. Seni akang giyohvand moddalar sotishidan xabaring bor? Salom, meni kutmaganmiding? Sen bu yerda nima qilyapsan? Oliygoh o'z yo'liga. Men seni yoningga keldim. Qahva ichasanmi? Yo'q, shart emas. Tushundim. Davlat, hammasi joyda. Sen butun hayoting davomida asalni himoya qilib kelding. Lekin hozir to'satdan bir narsa sodir bo'ldi. Sen tinchlanishing kerak. Seni tushunadigan, seni muhokama qilmaydiganlarning yonida bo'lishing kerak. Men seni eshitishga tayyorman. Keyin yana kino ko'rsagan bo'ladi. Madina. Hozir kayfiyatim yo'q. Hozir yolg'iz qolmoqchiman. Nima? Sen meni umuman sog'inmaysanmi?
ikkalamiz haqimizda gapiryapman. Men va sen. Sen meni hammadan ko'proq yaxshi bilasan. Men esa seni. Axir biz bir jamoamiz. Men seni yo'qotishni umuman xohlamayman. Hozir bir daqiqa. Salom Davlat. Men uzr so'ramoqchiman. Men juda xato gapirdim. Meni kechir. Kechirasan. Ertaga uyda hech kim bo'lmaydi. Ota-onasi ketishadi. Feruza bo'lsa oliygohda bo'ladi. Kodi 1649. Men senga yana keyroq yozib boraman. Soatlarni 2-chi qavatdan otasini yotog'idan topsa bo'ladi. Xato qila ko'rma. Soatlar o'sha yerda. Tushunarlimi? Tushunarli. Ha, kod 1649. To'g'ri. Mayli. Rostanmi? Ha, rostan. Aldamayapsanmi? Aldab nima? Qanday yoqimli suhbat. Nimalar haqida gaplashyapsizlar? Kasting haqida gapiryapti. Sen tashkillashtirdingmi? Ha. Onam yordam berdilar. U menga shunday yordam berdiki, rahmat senga. Mayli, men darsga ketdim. Rahmat senga. Arzimaydi. Yo'g'i, rostanmi? Ishonchim kelmayapti. Sen meni bilasan. Nima haqida suhbatlashyapsizlar? Hech nima. Shunchaki Madina aytyaptiki. Ha, nima? U o'zi uchun harakat qilyapti. Feruza. Ha, nima? Unda o'zing ayt. Gap nimada? Gap ustoz haqida. U deyarli Madina qo'lida. Ustoz? Nimaga? Aytasanmi? Yo'q. Unda o'zim aytaman. U bolalar uyiga borib, "Ey, Feruza, ustozga bola asrab olishga yordam beryapti. Shunaqami?" Rostam. "Ha. Men yana uni sevimli o'quvchisiman. Har doimgidek. Bechora adolatli bo'lishga harakat qildi. Agarda sen bechora bo'lsang, halollik sen uchun yetib bo'lmas hashamatdir." Qizlar, men shunaqa ham xursandmanki. Yana biz birgamiz. Ha, aytma. Juda ham achinarli. Yaramas qiz. Meni qiladigan boshqa ishim yo'qmidi? Juda ham kuchli ta'sirot qoldiradi deb o'ylagandim. Umuman olganda, yo'q. Bilmadim. Nimaga u yerga borishni xohlab qoldim? Dush qabul qilib darrov telefon qilaman. Xo'pmi? Bo'pti, keyroq gaplashamiz. Nima bo'ldi? Balki aytarsan. Nima haqida gapiryapsan? Qo'ysang-chi, Madina bilan Feruzaning o'rtasida hech qanday sir yo'q. Bizda ham sir bo'lmasin. Xo'sh, nima bo'ldi? Hech nima bo'lmadi. Bu xato edi. Muhokama qilishga arzimaydi. Demak, xato degan? Xato. Xato. Ha, yaxshi. Do'sting keldi seni. Ali, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi. Do'stlarim bilan so'rashmaysanmi? Bu yerda o'zing emasmisan? Xo'sh. Ali, uni o'tirishga taklif qil. Qani yur. Ha. Ke. O'tir. Salom. Ahvol qalay? Rahmat. Menga qara. Agar sen do'stlarimga hech nima tiqishtirmasang,
Seni ko'rganda xursand bo'laman. Qolaversa har doim seni tomoningda bo'laman. Tushunarlimi? Hey, to'xta, Sanjar. Hey, men shunchaki. Hech kim sendan so'ramagan. Men nima dedim? Shu ishni bekor qildik. Menimcha Ali xafa bo'ladi. Mana buni qara. Sanjar, sen bilan gaplasha olishimiz kerak. Nimani gaplashasan? Sen bilan gaplashadigan gapim yo'q. Chunki senga ishonch yo'q ekan. Senga, atrofingdagilarga umuman ishonch yo'q ekan. Ey. Ular meni do'stlarim. O'sha do'stlaringni deb, mana uydagilaringga bu xabar yetib borsa bilasanmi nima bo'ladi? Men seni eng yaqin o'rtog'im deb yurardim. Sanjar bo'lsang kerak. Ha. Menga biror nima sotib olasan? Qancha? Pul shart emas. Faqat sal ehtiyot bo'lish kerak. Ko'ngillarni tushun. Rahmat. Arzimaydi. Hammasi yaxshimi? Ha. Nima bular? Ochib qara. Endi qarz to'lashni bas qilamiz. Bularni qayerdan olding? Asal bitta eshikni ochishimga yordam berdi. Nima? Nega sen uni bu ishlarga qo'shding? Nimaga bu ishlarga qo'shilib qoldi? Chunki u seni sevadi. Tushunarlimi? Unga hech narsa qilmaydi. Undan ko'ra, menimcha xursand bo'l. Negaki men endi o'z muammolarimni hal qila olaman. Mana shunday gaplar. Mana bu senga mendan sovg'a. Yo'qot. Qara, buni hidi kelyapti. Qara. Alo. Faqat qo'rqib ketma. Bizni to'nab ketishdi. Soatlarni olib ketishdi. Ha. Qolgan hamma narsalar joyida.
Sen uyga yaxshi bordingmi, yo'qmi, shuni bilmoqchi edim. Bugungi uchrashuvimiz menga juda ham yoqdi. Kel, uxlashdan oldin qo'ng'iroqlashaylik. Omon bo'l. Salom. Salom. Singling yaxshimi? Birinchi parada ko'rinmadi. Menimcha uxlab qolgan bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Mana men. Kecha juda ham zo'r bo'ldi. Buni qanday o'tganini unutib ham yuboribsanmi? Madina. Sen buni hammaga aytish uchun qildingmi? Buni nimaga yashirib o'tirishimiz kerak? Biz axir do'stlarmiz-ku. Men do'stlar orasida sir bo'lmaydi deb o'ylardim. Hammayli. Yana ko'rishamiz. Haliga Nilufar. Bezovta bo'lma. Kerakmas. Bu seni o'ylaganday. Xo'sh, senga kechagi kino yoqdimi? Ha. Sen 3 marta qo'ng'iroq qildim. Casting ro'yxatida men yo'q ekanman. Timur, bilasanmi? Onam sen haqingda bir qarorga kelmadilar. Gap yo'q. Buni sen qildingmi? Nima qilishim kerak edi? Ko'rmayapsanmi? U bizdan foydalanyapti. Foydalanyapti? Biz undan foydalanmadik-a? Sen o'zi nima qilyapsan tushunmayapman. Feroza, menimcha u sevib qolyapti. Kimmi? Seni albatta. Yo, Ravshan. Menimcha sen rash qilyapsan. Feroza! Asal, yaxshimisan? Kecha ham, kunduzi ham qo'ng'iroq qildim. Hammasi joyidami? Hammasi joyida. Charchagandim. Telefonim ham o'chib qoldi. Tushunarli. Nima tushunarli, Damir? Sen menga ishonmaysanmi? Yo'q. Lekin sen o'zingni mendan olib qochayotgandek ko'rinyapsan. Nima deb o'ylashim kerak? Men o'zimni ahmoqdek his qilyapman. Agar nimadir bo'lgan bo'lsa, menga rostdan ayt. Men yolg'onga toqat qila olmayman. Yolg'onga chidamaysanmi? Sabringni chegarasi shu yergacha ekanda. Insonlar yolg'onni hayotini yaxshi tarafga o'zgartirish uchun gapiradi. Og'riqlardan, g'amlardan qochish uchun gapiradi. Hech kimni qalbini yaralamaslik uchun. Bo'ldi, yetar Damir. Shunchaki unut. Asal! Asal!
Asal! Asal! Asal! Ko'zingni och! Nima turibsan? Bor kimdir chaqir! Asal, iltimos qo'rqitma, ko'zingni och! Menga qara, Asal! Asal, iltimos ko'zingni och! Asal, Asal, iltimos ko'zingni ochki! Yes. Qoch, qoch, qoch! Asal! Asal, senga nima bo'ldi? Ey, Asal! Ko'zingni och, Asal! Ey! Meni eshitibsanmi, Asal? Asal, menga qara! Asal, menga qara! Ko'zingni och. O'ziga o'zi qilibdi. Dori ichganmidi? Hozir tez yordam chaqiraman. Asal, nima uchun sen urushib qolganding? Men hech qachon vichka chalinganlar orasida yurmaganman. Asalga nima bo'lgandi? Senchi? Unga nisbatan adolatsizlik qilishdi. U bunga loyiq emasdi. Senchi? Asalni yoqtirmasmiding? Kechirasan. Hammasini to'g'irlashga so'z beraman. Ishon menga. Bo'lmi? Xavotirga o'rin yo'q. Qurilish kompaniyasining uchta xodimi o'z ishini suiiste'mol qilganlikda va davlat mablag'larini o'zlashtirganlikda ayblandi. Bechora. Biz bechoramiz, ular emas. Men hech bo'lmasa ovqat yeyish, kun kechirish uchun o'g'irladim. Men ularni oilasi haqida gapiryapman. Sen bularni tushunmaysan. Kesa tushar emas. Sen Asal bilan gaplashdingmi? Yo'q. Gaplashib ko'nglini olishing kerak. Menimcha hozir u bechoraga oson emas. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi, Asal. Albatta. O'rtoqlar. Hammasi yaxshi. Bizga ro'pulni olib beramiz. Va otam chiqarib yuborishadi. Qancha ekan? Bilmayman. Bugun kechqurun aniq bo'ladi. Sud nima bo'ldi? Qizig'i yo'q. Ularda hech qanday dalil yo'q. Nega unda otangni ayblashyapti? Bilmadim. Balki sudya televizorda olam shumol qanaqadir yangilik bo'lishini kutayotgandir. Sen otang aytgan gap. Timur, tushunsang-chi?
Biz shunchaki aniqlashtirib olmoqchimiz. Rahmat. Meni o'g'ri deb o'ylaganingiz uchun. Men bundan baxtiyorman. Agar o'sha odam sen bo'lsang, buni bizga farqi yo'q. Shunchaki soatlarni qaytar. Biz hammasini unutamiz. Unutadigan narsaning o'zi bo'lmasa, qanday qilib unutasiz? Timur, tushuna olmayapman. Timur. Aynan o'sha qizil tasmali soat menga kerak. U bobomniki edi. Otam uchun juda ham kerak, tushun. Agar soat topilmasa, oilam uchun juda ham yomon bo'ladi. U bizga bobomdan esdalik. Faqat noto'g'ri tushunma. Ahvollar qanday? Har doim gidek. Damir, hozir gaplasha olmayman. Eshityapsanmi? Ha. Uzr. Keyroq gaplashamiz. Mayli. Nima desang shu. Agar u topilsa, biz hammasini unutamiz, so'z beraman. Yetar. Nima u yerda yurganlardan yolg'iz men bormanmi? Yo'q, lekin aynan sen kelgan kundan keyin soat yo'qoldi. Hissasida sariq chaqasi yo'qlardandi. Uni meni o'g'ladi deb o'ylayapsizlar-a? Men bunday demoqchi emasdim. Shunchaki bizni boshqadan gumonimiz yo'q. Albatta, boylarni yo'g'lik qilsin. Timur. Timur, to'xta, sen bizni noto'g'ri tushunyapsan. Hammasi yaxshimi, Feruza? Nima bo'ldi? Bilishimcha, seni boboy hali hayot ekan. Yana nimani eshitding? Hammasini. Lekin nima uchun bu soat bunchalik muhimligini tushunolmadim. Asal, bu soat nechida fleshka bor. Hamma ma'lumotlar o'sha yerda. Faqat buni davlatga aytma, xo'pmi? Bu otalarimiz uchun juda ham muhim. U boshqa odamning qo'liga tushib qolsa, bilasam nima bo'ladi? Tinchlan. Yo'q. Nima deb qilishim kerak? Nima qilyapsan? Fikrlarni o'qiyapsanmi? Bolakay, bu ishni qilishingga arzimaydi. Hoy, senga gapiribman. Sen uni yana men bilan bo'lgani uchun kechirmayapsanmi? Ey xudoyim. O'rtalaringda nima bo'lganini menga umuman qizig'i yo'q. Azizam, nimalar deyapsan? Davlat va men? Meni eshit. Hozir menga birdan bir qiziq bo'lgan odam bu Dostoyevskiy. To'g'ri. Bu seni qiziqtirmasa kerak. Sen har doimgidek o'sha-o'shasan. U 1881-yil o'lgan. Demak, 141 yil oldin olgan. Azizam, sen meni hayron qoldiryapsan. Seni davlat qiziqtirmayotgani juda ham bilinib turibdi. Thank you.
Sen bu yerdan mı qilyapsan? Senga ham salom. Sen Asalning akasi kimligini bilasanmi? Qo'lidan nima kelishini bilasanmi? Menga qizig'i yo'q. Menga pul kerak. Sanjar nimaga kerak? Seni nima ishing bor? Menga qara ahmoq, menga baribir emas. Arzimagan narsa uchun qamoqqa tushishni xohlamayman. Ne? Shunda ham qamoqxonada yashayapman. Yolg'iz shu narsa meni qutqaradi. Ne uydan ketishni xohlayman. Endi tushundingmi? Hayır. Sanjar. Sanjar! Asal, yaxshi misan? Sen bilan gaplashib olmoqchi edim. Yaqinda imtihonlar boshlanadi. Biz esa senga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Rahmat. Ahvoling yaxshimi? Ha, yaxshi. Yaxshi xursandman. Men agar senga biror nimada yordam bera olsam, har doim yoningdaman demoqchi edim. Voy, ahvoling yaxshimi? Asal, kel shkafingni ro'molchani olaylik. Shkafingni och, qani ro'molcha. Ro'molcha olamiz. Asal, qochib tur. Asal, shkafingni och. Hammasi joyda. Yaxshimisan?